Ha? Qayerga? Vannaga. Nima qilasiz? Xarajat qilib chiqaman charos. Обед ga bu narsa qilasan. Kartoshka olib olaymi senga ham? Bari jinda cho'milaman-ku. Oh, ovqat tayyor-u. Hop, charos. Ha? Oy, qo'shniga chiqib kelmaysizmi? Nimaga? Non bo'lsa olib chiqasizda. A, o'zimizda ham bor uni. Ha, bu yer bo'lmasa qo'ydi qo'ltig'i, yeylik. O'zbekistonga 17-19 Charos? O'zbekistonga Mana tiqib olsangiz yonadi-yu, shunaqa qilib keyin qilmaydimi? Buni yoqsam video ko'ra olmayman, eshitilmayapti. Qo'shnilar jim turinglar, bu video ko'ryapti ekan. Mana buni tiqib qil, jinni. Buni yoqsam video ko'ra olmayman, eshitilmayapti. Qo'shnilar jim turinglar, bu video ko'ryapti ekan. Mana buni tiqib qil, jinni.